2014 yıl Nexia 2 avtomashinasi. Motor holatlari, cho'plari mana. Kansani ishlaydimi? Kansani ishlaydi. Qaysin, bo'ldi. Balonlari o'rta holatda turibdi. Mayli. Chol qilingan, pulik qilinmagan, rezina tashlab qo'yilgan. Ko'ramiz hozir. 223 ming yurgan pravek. Ova tushirmanglar maoshimni tushirdi. Salon holatlari. Ko'ringlar do'stlar. Nexia 2 avtomashinasi, Nexia 2 so'raganlarga. Nexia 2 avtomashinasi metan balon bor. Ochilmaydigan. Sim mana bog'lab qo'yibdi. Nexia 2 so'raganlar, Nexia 2 avtomashinasi. Bu qancha so'rayapsiz mana? 2000 ga qo'yib qo'y. Narx qancha? 75. 75 so'rayapsiz. Bozor qildimi bir nima? Vikipkaga so'rayapsiz. Vikipkaga? Bu qancha bo'lsa beriladi endi nalichiga? Naqa 70 bo'lsa beriladi. 70 bo'lsa beriladi. 70 dan bir nima o'tasizmi? O'tishimiz mumkin. Kelishib qolsa. Ha, kelishinglar. Telefon nomeri ayting. 93'lik. 93'lik. 760. 760. 35. 35. 75. 75. 3-3. 73. Bu suyagi bitdim mi ko'zib? Bitdim. Kirasi sepilgan yerlar yo'qmi? Kirilda bor. Kirilda bor, ha? Yo'q, narxda mana. Bemalol ko'ringlar, kelishtirib beriladi Nexia 2 avtomashinasi. Qayerdan mashinasimi? Oqtepani. Jarqo'rg'on Oqtepani mashinasi. Nexia 2 so'raganlarga Nexia 2 avtomashinasi mana do'stlar. yil Nexia 2 avtomashinasi motor holatlari metan bor. Chol holatlari. Kansani ishlaydimi? Balon holatlari yangi. Chol qilingan, poli qilingan, rezina tashlab qo'yilgan. 200 ming yurgan. Ko'payib ketdi ovoz eshitadi. Salon holatlari. Ko'ringlar do'stlar. Nexia 2 avtomashinasi metan balon bor. Ko'ramiz. Zapaska bor. Zanglagan yer bormi? Shunga qarab. Nexia 2 so'raganlarga Nexia 2 avtomashinasi. Tonirovka razrishina bormi? Ruxsat. O'tganmi? Bunga qancha narx qo'yapsiz? 75 deyapti. 75 so'rayapsiz. Bozor so'radimi? 70 qildi, bank beraman dedi. 70 bank so'rayapti. Bu suyagi bitdimmi? Krasa sepilmaganmi? Oldi kapot kelyapti. Kraskasi. Boshqa yer toza. Telefon nomeri ayting. 94. 94lik. 403. 403. 0370. Bunga pul yetmay qolganlarga 1-2 oyga kutib beriladimi garantiya? Naqd bo'lsa yaxshi. Naqd bo'lsa yaxshi. Ko'ringlar do'stlar. Kelishtirib beriladi 75 dan kelishtirib beriladi. 2014 yil 200 ming yurgan proyektda. Balonlar yangi, metan balon bor. Nexia 1 avtomashinasi 1997 yil Bardoy svetda. Sherobodniki mashina. Sherobodniki akkumulyator yangi. Balon holatlari o'rta holatda turibdi. Nexia 1 so'raganlarga Nexia 1 avtomashinasi bo'lib qilingan, chiqim yo'q, rezina tashlab qo'yilgan. 400 mingdan oshibdi-da probeg, ha? 280 km yuradi ekan. Nexia 1 avtomashinasi ochib yuradi. Bagaj holatlari zapaska bor. Tamperi pulishlar joyida hammasi, metan balon bor. Nexia 1 so'raganlarga Nexia 1 avtomashinasi. Ko'ringlar do'stlar, yoqsa bemalol telefon bog'lanasiz. Telefon nomerini aytib o'tamiz hozir. Bardoy svetda. Buni qancha deyapsiz? Hamma joyi radnoy. Shu kirlarda kraskasi bor, ha? Suyagi bitin. 45 bilan aytyapsiz. Bozor qildimi? Boya keldingiz. Boya keldingiz, ha?
45 milyondan geliştirip veriladı. Bu brikaya kütüp veriladı, pul etmeye kalanlar ki? Kütüphanız var. Kütüphanız var. Telefonu var aydın? Brikaya kütüphanız, pul etmeye kalanlar. 93'lik. 93'lik? 547'de. 547'de? 2670. 2670. Kayada maşinası bu? Şerevat'tı. Şerevat attım. Ya, eşten çık bir tatlı. Benim ona telefon bağlanaslar. Bu da şu kırılada. Kreskası var. Başka bir radnoy. Nisya bir hafta maşinası. 2019 yıl. Nisya 3 hafta maşinası. Ravon brintte. Saka diskede bana hafızları yenge. Salon hafızları çıkalım. Kol yok. Rezene taşa koydum. Tülük kalın ben geldim. Pravek'e kança bu geldim? Avtomat karakterde. Rezene 15 bin geldim Pravek. Salon hafızları bana. Nexus sonra geldim. Nexus avtomat şimdisi. Bagajda açı varın ama ki. Bagaj holatlari metan balon bor. Ochilmayapti. Zapaska bor. Tamplar kirishlar joyida ekan. Nexus 3 so'raganlarga Nexus 3 avtomashinasi. Buni qancha so'rayapsiz, amaki? 150. Aytilishi. 150 aytilishi bozor so'radimi? Yo'q. Endi so'raydi. So'radi, bermadi. 42 so'radi, berilmadi. Qancha bo'lsa beriladi? 42 tepasigami? 45 lar 2 kilomchiga ham chiqadimi? Telefon nomeri ayting. 97lik. 97lik? 847. 1848. Qayerda mashinasi bu? Termiz. Termizniki. Bu nalich puli borlarga 1-2 ming yetmay qolsa kutib beriladimi? Faqat naqd, ha? 2 kilomchi. 2 kilomchi bo'lsa chiqadi. Ravon firmasmi? Yo'q. Bemalol telefon bog'lanasizlar, kelishtirib beriladi. Nexus 3 avtomashinasi. Yo, yo. Nexus 3 avtomashinasi 2020 mi? 2020-yil. Necha ekranli keladi? 20. Akkumulyator yangi. Balon holatlari yaxshi, yangi turki bilan. Chiqol qilinmagan, polis qilingan. Rezina taşa koyduğun kımmat rezina vardı. Tabi gün köylükçe. 68.800 yürgen. Barlı araba. Kılışka koyulan yerler. Neyse 3 soran yanına neyse 3 hafta maşinası. Kılışka olsa, yoksa. Bemalol telefon qilasizlar. Telefon nomer qoldiramiz oxirida. Faralar qimmat faradan qo'yilgan. Zapaski yo'q. Metan ham. Metan balon bor. Nexus so'raganlar, Nexus avtomashinasi. Defektlar almashgan. Avtobus. Kechqurun chiqadi. Bu qancha deyapsiz? Narxini. 125. 125 aytyapsiz. Bozor so'radimi? So'radi, 110 ga so'rayapti. 110 ga so'rayapti. Qancha bo'lsa beriladi endi? Ustiga qo'shilsa beradimi? Beriladi. Bunga kutib berishning varianti bormi 1-2 oyga pul yetmay qolganlarga? Yo'q, yo'q. Bunday variant yo'q. Nalicha faqat. Faqat naqdga. Suyagi butunmi? Kraska sepilgan yerlar yo'qmi? Bor, bor. Bor, ha? Telefon nomeri ayting. 93lik. 93lik. 453. 453. 47-47. 47-47. Qayerda mashinasi bu? Termizda mashinasi. Bemalol telefon bog'lanasizlar. Kelishtirib beriladi. Faqat nalichiga. Nexia bir avtomashinasi 1997 yil. Metan gaz balonlari bor. Motor xolos, sonuç motor. Akkumulyator yangi. Balon holatlari o'rta holatda turibdi.
Metan var. Para bir kança bugün bana? Üç yüz? Üç yüz mi yürüyen para bekte? Metan balon var bana. Zapaske var. Nexia bir sonra gelirken Nexia var hafta makinesi. Kraske bugün yerler var mı? Arhada yerde var mı? Kaç da yapsın bunu? Bunu 42 de yapsın. 42 de yapsın. Bozar kıldı mı? Kaç kıldı? 36-37 kıldı. Kaç olsa bir ağamız şimdi? Gelişemiz, gelişemiz. Yapmakanını kütüğümüz. Bir köyü kütüp verirler. Mesela 30 milyonlar olsa kakağını kütüp verirler. Bura bu. Telefon numara edin. 91'lik 578 0125. Qayerda mashinasi bu? Muzorobod. Muzorobod Nexia bir avtomashinasi. Bo'lik qilinmagan chiqolxulingan rezina tashlab qo'yilgan 300 ming probek bo'lgan Nexia bir avtomashinasi. Suyagi butun har xil yerga kraska sepilgan. Aha.